Och ana shkafni. Shkafni och hozir, och. Yoq keling siz ham. Anvar. Qarab tursan endi. Qara. Siz oldin eshiting. Qarab tur. Eshiting. Chiqma, chiqma. O'tma bundan. Eshiting. Alloh guvoh, men sizga aytaman. Qochma bundan. Ro'za Ramazon oyi. Chiqmayman o'zingni. Mana buni ushlab turing. Alloh E, qoch. Aka, Alloh aka, tavba. Baqirasan, yosh. Mana bundan o'tir. Tur. Tur. Men o'zi 02 qilib bo'lganman, hozir kelyapti. Mayli, kelsa. Kel mana bundan o'tir. Hop, okey. Qoch mana bundan o'tir, siqir. Eshiting. To'xta uka. Kim o'tir? Pichog'ini menga ber. O'tir. Bo'ldi. Erkaksan-a? Ha, erkakman. Kimsan? Hozir o'chiring, erkakman. O'chiring. Manchi, manchi bo'tdi. Ha? Men bilan oilasini hurmat qilaman. Gap yo'q Lekin senda. eshiting. Keling. Bu yoqqa yur. Hop, keling. Men sendan oldin qilib bo'lganman 02 ni. O't. Nimani? Yo'q, bemalol. Bemalol. Keling. Mana bundan turur. Bu yoq, bu yoq turur. O'rtoq turur, bo'l mana bundan. Voy, chiroyli gaplashivering. Men chiroyli chiroyli gap o'tir. Men aka, besh oling, men Men besh olmayman, to'xtatdi, men erkakman-da. Ha? Ha? Erkakman. Kim bu? Men bilan oilasini hurmat qilaman, onalari ham meni hurmat qiladi. Kimsan? Manmi? Bularga onalariga ukalari deyman. Isming nima? Tushgan. Olim mani ismim. Olim, nima bu yerda nima qilyapsan? Ha? Bu ikki Bu yerda mashina mashina mashi qiz, mashi qiz. Bizani singlimiz deydi. Singlimiz deydi. Bir og'iz ko'ngli so'radi. Olib keldim. Bo'l, bu yoq o'tir, o'rtoq, o'tir, o'tir, o'tir. Manchi? O'tir, bo'l, o'rtoq, o'tir. Hop, o'chiring, erkakmiz. Erkaksan-ku, bo'l, o'tir, bo'ldi.